Assalomu alaykum aziz obunachilar va kuzatuvchilar. Mana hozirdagi paytda to'y marosimlari bizga boshlandi. Siz podarka olishga nimani olaman deb o'ylayotgan bo'lsangiz, men sizga plisoslar haqida bugun video obzor qilib beraman. Plisos olishga nimaga e'tibor berish kerak? Umuman olganda plisoslar qanaqa turga bo'linadi va qaysi uyga qanaqa plisos to'g'ri keladi? Shu videodan keyin siz o'zingizga yoki biron kishiga podarkaga olayotgan bo'lsangiz, plisosni qanday nimani olishni bilayotgan bo'lasiz. Aziz obunachilar, o'zi plisoslar 3 xil turga bo'linadi. Mana bu yerga o'zim 4 xilni qo'ydim. Bu yerga 4 xilni qo'yganim sababi xaltachilikni 2 xil modelni men sizga ko'rsatib beraman. Umuman olganda mana u xaltachilik bo'ladi. Keyin ko'rayotgan bo'lsangiz mana u konteyner bo'ladi. Mana bu ham xaltachilik, keyin mana xaltachiliklarni kattasi bo'ladi. Hozir har bittasi haqida men sizga alohida video obzor qilib beraman. Birinchi men sizga ko'rsatganim plisos bu Xitoycha plisosimiz. Bu 2100 watt bo'lib, hajmi buni 18 litr. Bu endi katta plisoslar. Buni odamlar so'raydiki, bu qanaqa plisos, bu qanaqa katta, bu qaysi joylarga mo'ljallangan deb. Bu plisos производственный joylarga, ya'ni masalan gostinitsaga, katta kvadratura bo'lgan joylarga, masjidlarga bu to'g'ri keladi. Keyin stroykaga to'g'ri keladi yoki masalan moyka ochayotgan bo'lsa, mana samo moykalarga ham xuddi shunaqa plisoslar turibdi. Chunki buni afzalliklar tomonlarini hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Mana bu yerda motori juda ham katta bo'lib, keyin mana xaltachasiga ham e'tibor bersangiz ham, xaltachasi ham juda ham katta va tez bu yirtilmayotgan bo'ladi. Bu modelimiz Hitachi 2100 lik, yana qaytib aytaman, 2100 wattlik 18 litr hajmga ega. Bu Hitachidan tashqari bizga yana 2200 ligi bor, moshnisi, keyin 2300 ligi bor. 2200 ligini hajmi 22 litr bo'lib, 2300 lik moshnisi ham hajmi 22 litr bo'ladi. U juda ham katta degani. Masalan, siz uyingiz hovli sharoitiga bo'lsa, hovlingiz uylari katta bo'lsa, shu men sizlarga Hitachini tavsiya etar edim. Buni ranglari xohlasangiz har xili bor. Bitta qizil emas, seri, ko'k va shunaqa bordoviy ranglar bor. Bundan tashqari ko'pinchalar so'raydiki, bu Hitachi masalan o'zimizga servis markazi bormi, ertaga biron narsa topiladimi deb. Da, bizga servis markazi bor. Buni garantiyasi 3 yil va hamma narsasi buni topiladi. Aziz obunachilar, ikkinchi turimiz plisosimiz mana bu yerga LG konteynerli 2000 watt moshnisiga ega plisosni men sizlarga ko'rsatib beraman. O'zi konteynerliklar qayerga va qanaqa joylarga to'g'ri keladi? Shu savolga birinchidan javob beray. Bu konteynerliklarni ko'proq seksiya, kvartira sharoitlariga olinadi, chunki bularni tozalash xaltachaga nisbatan juda ham yengil. Xaltachani masalan qoqish kerak bo'lsa, bu juda ham mana ko'rsataman. Mana uni olamiz, bu konteynerni, mana bu krishkasini ochamiz. Chapaq qilib, yana uni chayqab, quritib yana joyga qo'yamiz. Masalan, xaltachiliklarniki misol nima qilish kerak, qoqish kerak. Bu hozir mana LG plisosimiz. Ko'pinchalar so'raydiki, LG plisosni o'zimizga servis markazi bormi, zapchaslari topiladimi va umuman olganda bu modeldan tashqari boshqa rassetkali ranglari bormi? Ha, bor. Bundan tashqari yana bir 5 xil 2000 wattlik plisos moshnislari bor, ranglari har xil, keyin filtrlari ham ko'proq bo'ladi. O'zimizga servis markazlari ham bor, 3 yil garantiya servis markazlari bor. Endi mana bu yerga 3 va 4-turni birdan sizga ko'rsatib beryapman, chunki bu ikkalasi ham xaltachilik bo'lib, o'zi xaltachilik olishga birinchidan nimaga e'tibor berish kerak? Mana bu moshnisiga. Mana bu yerga o'zi Walmart plisosimiz немецкий brend 2000 watt moshnisi, bu yerda esa Samsung, bu ham 2000 watt moshnisi. O'zi bulardan pasti 1800 va 1600 lik bo'ladi. Mana maslahatim birdan 2000 wattlik moshinisini olavering, chunki bularning farqi ko'p emas. Bu birinchi nimaga e'tibor berayotgan narsa moshinisi. Endi ikkinchi nimaga e'tibor berayotgan narsa bu ichidagi mana xaltachalikni hajmlariga. O'zi har bittasini sizga ochib ko'rsataman. Buni Samsungni olaylik. Mana Samsungning xaltachasi. Razmeriga e'tibor bersangiz bo'ladi. Mana bu esa Walmartniki. Endi bu kichik kattasi nimani hal qiladi? Misol, mayda xaltacha bo'lsa, maksimum bitta ikkita uyni tozalab, ichini siz xaltachani tozalashga majbur bo'lasiz. Vaqtingiz ko'p ketadi. Buni qoqasiz, masalan, kim yuvadi, keyin quritib yana qo'yadi. Mana xaltachasi katta bo'lsa, kamida
uchta to'rtta oyni tozalab keyin ichini tozalasangiz bo'ladi xaltachani. Bu ikkinchi narsa e'tibor berayotgan narsa xaltachani razmeri. Endi uchinchi turni aytamiz. Uchinchi narsa nimaga e'tibor berish kerak? Mana bu filtrlariga, ichki motorning filtriga, mana bu Samsungniki filtri mana shunaqa ingichkina. Mana Volmerlikni ko'rsa, o'zi mana qalin. Bu ikkinchi narsasi. Yana endi eng muhimi, men o'ylaymanki, eng muhimi nimaga e'tibor berish kerak? Mana orqadagi filtrlarga. Bu Samsungnikni olamiz. Bitta bir qavatlik, mana Volmerlikni 1 2. Endi bular bittalik, ikkitalik nimani hal qiladi? Bittalik bilan ikkitalikni farqi, masalan, shu oddiy masalan bitta filtrlik 5 yildan 6 yildan keyin mana bu yerdan changni olayotgan bo'lsa, mana bu yerdan vaqt o'tib changni chiqaradi mana bu yerdan. Uyni chang qiladi va umuman olganda bor hozirdagi paytda juda ham ko'p odamlar allergiyasi bor changga, kirga va men bundan oldin aytganimki, eng muhimi shu nimaga e'tibor berish kerak deb, shu orqasidagi filtrga, chunki o'zida agar yosh bola bo'lsa yoki chaqaloq bo'lsa, ularga umuman mana orqalaridan pilososning chang chiqishi mumkin emas. Yana qaytib aytaman, mana shu uchinchi plusi, uchinchi e'tibor berayotgan narsamiz orqadagi filtr. U allergiyasi bor odamlarga zarar yo'q. Ikkitalik filtr bo'lsa va yosh bolalar bo'lsa zarar yo'q. Endi mana maslahatim, xaltachilik olayotganga nimaga e'tibor berish kerak? Birinchi, moshnisiga, ikkinchisi ichidagi filtrlarga, qalin ingichkaligiga, uchinchisi orqadagi filtriga bitta, ikkitalik yoki uchtalikka e'tibor berishingiz kerak. Endi mana bu yerga hozir men sizlarga 3 xil, 4 xil modelni pilososlarni ko'rsatib berdim. Birinchisi bu Hitachi, u katta joylarga, ploshit katta bo'lgan joylarga to'g'ri keladi. Ikkinchi turi u LG'li konteynerlik. Men uni aytdimki, kvartira, seksiya sharoitiga to'g'ri keladi. Uchinchi bilan to'rtinchi turni biz bitta video qildik, solishtirish uchun xaltachiliklarni, pilososlarni ko'rsatib berdim. Men o'ylaymanki, bu videomiz sizga yoqdi deb. Endi bundan keyin siz podarkaga biron kishiga olayotgan bo'lsangiz, pilosos nimaga e'tibor berish kerak va o'zingizga pilosos olayotgan bo'lsangiz, nimaga qarab olishingizni menimcha siz bilib oldingiz. Video yoqqan degan umiddaman. Like va podpiskalarni ayamaymiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, kelasi videolarga to'g'rilaymiz. Hammalaringizga rahmat va alohida rahmat men minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bizani operatorimizga, Javohir ukamizga rahmat. Aziz do'stlar, bizning manzil Samarqand shahar Mirzoobod 9-uy. Mo'ljal mana bu yerda ko'rmang. Mana bu yerda esa Pochtani ko'chasi. Batafsil ma'lumot uchun men pastda nomer telefonlarini qoldiraman. Imo, Telegram, WhatsApp hammasi bor. Narx to'g'risida, skidka to'g'risida, shu umuman olganda dastlabki xizmatlari va servis xizmatlari bo'yicha shu telefonga murojaat qilsangiz bo'ladi. E'tibor uchun rahmat.